Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bugun Ramazonda bo'ladigan bosh og'rig'i va undan qutulish choralari haqida gaplashamiz. Ramazonda dastlabki kunlarida iftordan oldin yoki iftordan keyin ko'pincha aksariyat odamlarda bosh og'rig'i kuzatiladi. Ramazonda bosh og'rig'ini sabablardan bittasi bir necha yildan beri mana alhamdulillah yoz oylariga to'g'ri kelyapti. Mana yoz oylaridan chiqib bahor oylariga kirib keldik. Mana bahor oylariga Ramazon to'g'ri kelyapti mana. Yanada Ramazonda ham odamlarda kuch-quvvat, vitaminni kamayishi, shunga o'xshagan holatlar bo'lganligi uchun bosh og'rig'i ko'payadi. Ya'ni kunlar uzun va kun issiq bo'lganligi uchun birinchi sabab bo'ladigan bo'lsa, undan keyingi sabablardan bittasi kam suyuqlik iste'mol qilishlik. Kam suyuqlik iste'mol qilishlik ham o'z navbatida bosh og'rig'iga olib keladi. Undan tashqari yana bitta sababi qonda glyukoza miqdorining kamayib ketishligi. Ya'ni qonda shakar miqdorining kamayib ketishligi. Og'izni yopgandan keyin kun bo'yi och qolamiz. Och qolganimizda qondagi glyukoza miqdori kamayib boradi. Mana shuning kamayishligi natijasida bosh og'rig'i kelib chiqishligi mumkin. Yana bitta sababi damli qora choy ichadiganlardan yoki ko'p choy ichadiganlar va qahva ichadiganlar. Achchiq qahva ichadiganlarda bu narsa ham kuzatilishi mumkin. Nimaga? Organizm, insonning vujudi bunga o'rganib qolgan. Kun bo'yi bir necha bor, ya'ni 3 marta, 4 marta, ba'zilar 5-6 martalab qahva ichadi. Mana bularda demak, qonda kofein miqdori doim kelib turadi. Roza tutgandan keyin buni miqdori tushib ketishligi natijasida ham bosh og'rig'i kelib chiqishligi mumkin. Iftor paytida ko'p ovqat yeyvorishlik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday tavsiya qilganlar. Mala adamiyun wi'an sharran min batnin deganlar. Nima degani bu? Odamzod, odam bolasi bor ekanki, qornidan ko'ra yomonroq idishni to'ldirmadi. Aslida kishiga belini, ya'ni qomatini tik tutib turadigan darajadagi bir nechta luqma kifoya qiladi deganlar. Agar bunga ham juda bo'lmaydigan bo'lsa, oshqozonda 3dan 1ini ovqatga, 3dan 1ini suyuqlikka, 3dan 1ini bo'ladigan bo'lsa, havoga, nafasiga qoldirsin deb turib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar. Yana bir sababi bor bosh og'rishligini. Odamda doimiy bo'ladigan holatlarda o'zgarishligi, ya'ni uyqu soatlari o'zgaradi, ovqatlanish soatlari o'zgarganligi sababli ilk kunlarda, ya'ni bir hafta davomida yoki 3-4 kun davomida bosh og'rig'i kuzatilishligi tabiiy holat. Endi keling, mana shu chorani, ya'ni mana shu bosh og'rig'ini kamaytirishlik yoki umuman yo'q, undan xalos bo'lishlik yo'llaridan gaplashaylik. Birinchi o'rinda kun botishga yaqin, asrdan keyin ya'ni. Asrdan keyin uxlashlikni hech bo'lmasam Ramazonda dastlabki kunlarda bas qilaylik, ya'ni uxlamaylik. Chunki bu paytlarda uxlashlik bosh og'rig'ini kuchaytiradi. Zaif hadis bor, o'sha zaif hadis asosida ba'zi olimlar makruh bo'ladi bu soatda uxlashlik deb aytilgan. Lekin shar'iy jihatdan bu narsa qat'iy bir uxlashlik mumkin emas degan narsa yo'q. Bu hadisda Oysha onamizda keladiki, aytadilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam agar asrdan keyin kim uxlaydigan bo'lsa, agar aqliga biron narsa yetadigan bo'lsa, ya'ni aqlini qorishishligi yoki esdan chiqarishlik kasalligiga yo'liqadigan bo'lsa, fala yalumanna illa nafsa degan hadis bor. Ya'ni bu hadis zaif. Shuning uchun zaif hadisni ustiga shariat hukmlari qo'yilmaganligi uchun bunda asrdan keyin uxlasa bo'ladi, lekin tibbiyot jihatidan asrdan keyin uxlashlik insonga mana shunaqa lohaslik, bosh og'rig'i, shunga o'xshagan sabablarga olib kelganligi uchun bu narsadan uzoq turishligimiz kerak bo'ladi. Har doimgi uyqu miqdorini olishimiz kerak keyin. Masalan, har doim uyqu miqdorimiz 6 soat, 8 soat bo'ladigan bo'lsa, Ramazonda ham xuddi shunday bo'lishlik kerak. Ramazonda og'iz ochgandan keyin saharlikka erta turishligimiz kerak ekan, deb turib kechasi bilan uxlamasdan bekorchi narsalar bilan shug'ullanishlik degan narsalar bo'ladigan bo'lsa, bulardan uzoq turishlik kerakki, chunki kam uyqu olishlik ham bosh og'rig'iga sabab bo'ladi. Undan keyin saharlikda ko'kat va sabzavotlardan mo'l, ko'p miqdorda yeyishlik va iftorda ortiqcha ko'p ovqat yeyishlikdan saqlanishlik. Buni yuqorida aytib o'tdik sababini. Keyin choy, qahva, gazli ichimliklardan kamroq iste'mol qilishlik. Bo'lib ham shirin gazli ichimliklar, kola deymiz, Pepsi deymiz, Sprite deymiz yoki shunga o'xshagan bir qancha shirin gazli ichimliklar bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha Ramazon oyida bulardan uzoq turaylik. Boshqa oylarda ham o'zi aslida bu sog'liqqa zararli. Bundan tashqari sport bilan shug'ullanuvchilar iftordan keyin o'rtacha 1,5-2 soatdan keyin sport bilan shug'ullanishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki
ovqat yeganimizdan keyin qonda aksariyat qismi ichak, oshqozon ichakga yo'naltiriladi. Shuning uchun butun kuchni qonda asosiy kuchni oshqozon ichak trakti olganligi uchun qolgan a'zolarni agar biz ishga soladigan bo'lsak, jismoniy mehnat qiladigan bo'lsak, aqliy mehnat qiladigan bo'lsak, yuragimizga ortiqcha yuk tushadi va bu sog'liqqa zararli. Undan keyin iftordan keyin to saharlik vaqtigacha o'rtacha 1-1.5 litr miqdorda suv yoki sharbatlar, shakari kam bo'lgan, shakar kam qo'shilgan meva suvlarini ichishligimiz tavsiya qilamiz. Mana bu ham bosh og'rishining kamayishiga sabab bo'ladi. Va oxiriga aytadiganimiz, mana shulardan sabablardan, ya'ni bosh og'rig'ini yo'qotishligiga, kamaytirishligiga sabab bo'ladigan narsalardan bittasi shirinliklardan va xamir ovqatlardan uzoq turaylik. Chunki bularning kaloriyasi yuqori bo'lishligi va oqibatda shakar miqdorini tez ko'tarishlik va tez tushishligiga sabab bo'lganligi uchun bundan uzoq turadigan bo'lsak, inshaalloh Ramazonni ko'nglimiz xotirjam, jismonan baquvvat holatda o'tkazamiz. Kelgusi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha sog' bo'ling.